Bir gap bor ekan, juda ko'p aytamiz. Ayniqsa, mana shu qaynonalarga niyat qilib qaytamiz. Ilohim, kelin shu xonadonda qizi bo'lsin, qizi bo'lsin deymiz. Man onam kelin tushirganda hamma niyat qildi, qizingizdek bo'lib yursin deb. Onamga savol berdim: "Ona, hamma qizingizdek bo'lib yursin deyapti keliningizni. Lekin qizni bilasizmi, sal injiqligi bo'ladi. Bilasizmi, qiz har zamonda uxlab qoladi. Har zamonda idishlar yuvilmay turadi. Qizingiz agar shu mehnatlarni qilsa, urushmaysiz, so'kmaysiz, ha qizimda deb avaylab turasiz. Kelinni qizdek bo'lsin deyapsiz. O'sha injiqliklarga ham chidab turasiz" desam, onam aytdi: "Roziman. O'zim aytdimmi, qizimdek bo'lsin dedimmi, qizimdek hamma kamu ko'siga ham roziman" dedi. Qaynonalardan ham bir iltimosim bor. Kelinim qizimdek bo'lsin dedingizmi, qizingizni injiqligini qanday ko'tarsangiz, o'shanday ko'tarib turing. Qanday erkaligi bo'lsa, o'shanday erkaligini oling. Qanday mehri bo'lsa, mehriga sazovor bo'lib turing. Mana shundoq gaplarga rozi bo'lsangiz, kelinim qizim bo'lsin deb duolarni qiling.